Oyijon, kirlarni yuvib bo'ldim. Bir borib chala yuvsan-ku deb mazza qilib urishmaysizmi? Как раз zerikib o'tirdim, давай. Bitta bonusga kosa ham sindirib, mazza qilib urishasiz. Voy! O'ylaring, hoppa qanday, man chaqirmalar boshqa g'iybatga. Odam bo'lmaysanlar sanlar. Oyijon, nima bo'ldi, tinchlikmi? O'zi ani qo'shni shuni asabimga tegdi mani. Ha, oyijon, ovqatga bir kosa tuz qo'shib yuboraymi? Nimaga sho'r qilding deb mazza qilib manda alamingizni olardingiz. Voy, kelinposhim, buncha zo'rsiz. Hamma siz uchun-da, oyijon. Sarpasida yo'q ekanmi? Voy, opajon, yaxshi keldingizmi? Voy, rahmat, kelin. Bitta achchiqqina ko'k choy damlaymi, ichib kamchiliklarim mazza qilib g'iybat qilasizlarmi? Kelin, unaqa demang. Xijolat bo'lmang, bosing gazini, opajon. Voy, opajon, ketyapsizmi? Rahmat, kelin, ha. Voy, uyda yangi olgan narsalarimiz bor edi. Olib ketmaysizmi bir paket qilib? Yo'q, kerak narsalarni mana oldim. Opajon, unda ko'chaga chiqib xaloyiq, bu kelin mani uyga sig'dirmayapti, dod deb baqirasizmi? Yo'q, xijolat qilmang, kelin. Oyijon, nimaga mani Ko'kcha darvozadagi Bogima 002 ga olib keldingiz? Ko'p gapirma, yurma bu yoqqa. Oyijon, endilikda 9 talik emas, 12 talik Italiya komplekt набор lari 99 dollardan dekabr oyini oxirigacha sotilar ekan. Olamizmi? Voy, zo'r ekan-u. Yurma bu yoqqa. Ручная работа bogemalari 12 taligi 750 dollar bo'lgan, dekabr oxirigacha 289 dollar. Voy, zo'r ekan, olib berasizmi? Qaynonangga topib bersin. Kelinlar, kelinlar, kelinlar.